Bunaqa smartfon anchadan beri chiqmagan edi. Snapdragon 8 Gen 5, ya'ni hozirgi paytda eng kuchli protsessor. 1.5K displey, barmoq izi skaner vashshi tezkor, kameralari ham zo'r. Yana nima kerak bizga desa, albatta PUBG Mobile'da yuqori gertsovka. Displey yengilash tezligi 165 Hz. Bu degani PUBG'da 165 Hz o'ynayotganman degani emas, lekin 120 ni muammosi ko'tara oladi. Agarda bunga rasman sababi bu Xitoy versiya, bunga rasman 120 Hz keladigan bo'lsa, albatta turli xil ilovalar, turli xil ilovalar orqali buni 120 Hz ga ko'tarsa bo'ladi, lekin 60-90 Hz da ham mazaq o'ynasa bo'ladi. Smartfon uncha-muncha qizimaydi. Mana bu tomoni juda ham zo'r. Aynan smartfon ko'ryapsizlar, dizaynerskiy juda chiroyli, kamerasi ham yaxshi, yana protsessor, ya'ni gaming uchun ham mos. Yana nima kerak desangiz, 8000 mAh akkumulyator. Shu bilan obzorimiz tugadimi desangiz, yo'q. Bu smartfonni realni test qilib ko'ramiz, dinamikini, o'yinda qanaqa tutadi, akkumulyator realni vaqti qancha ketadi. Real holatda va shunga qarab turib smartfon haqida oxirida bir izoh beramiz. Kerakli komplektini ko'radigan bo'lsak, albatta buni ochib unboxing qilib sizlarni yarim soat vaqtinglarni olmayman. Quruq korobkasida nima haqidaligini yarim soat gapirishim. Bu nerealniy narsa, standart chexoli, kabeli va quvvatlash moslamasi. Shu bilan komplektatsiyasi tamom. Bu Xitoy versiyadagi smartfon, demak buni o'ziga yarasa bir ikkita minus va bir ikkita pluslari bor. Birinchi minusi bu Play Market bo'lmaydi. Bu oson hal qilinadi, ya'ni alohida Play Market yozib olib, keyinchalik ishlatsangiz bo'ladi. Google hamma ilovalari ishlaydi. Ikkinchi minusi bu 4G bilan bog'liq bo'lgan narsa. Mobius, Uzmobile yaxshi ishlamasligi mumkin ayrim hududlarda. Xuddi shunaqa 5G bilan ham muammo bo'lishi mumkin, sababi bu smartfonlar $500 gacha bo'lgan smartfonlar har doim 5G da va 4G da qaysidir bandlarini, ya'ni qaysidir aloqa chastotalari ishlaydigan antennalarni olib qo'yishgan, ya'ni maksimal arzon qilish uchun hamma narsani tiqib tashlasa bu qimmatga aylanadi. Ya'ni har bitta qo'yilgan bir nuqta ham pul turadi. Shu sababli mana shu jihatdan buni ekonom qilishgan. Endi plus haqida gapiradigan bo'lsak, qo'ng'iroq qilishda avtomatik ravishda ovoz yozib olish funksiyasi diktafon bor. Realme smartfonlar yana bitta boshqa smartfonlarda, ayniqsa Redmi'dan katta plus tomoni bor edi. Bu minusida rus tili bo'lardi. Afsus, Realme Neo 8 da rus tili yo'q ekan. Nima deymiz, agar rus tiliga o'rgangan bo'lsangiz yoki o'zbek tiliga o'rgangan bo'lsangiz, so'zsiz bu smartfon siz uchun emas. Lekin bu dizaynni ko'rsanglar, menimcha ingliz tilini ham o'rganib olasizlar. Orqadagi podsvetkalari bu alohida tema, NFC ga yozilgan. Orqasi shaffof shisha va go'yoki tegidagi narsalar ko'rinib turganga o'xshaydi. Mana bu kichkina shuruplar ham, go'yoki shurub bilan qotirilgan joylari ham ko'ringandek shunaqangi dizayn qilishgan. Kamera modulida 120x degan yozuvni ko'rayotgan bo'lishingiz mumkin. Smartfon 120x yaqinlashtirish imkoniga ega. Pastda dinamiga Type-C razyomi, mikrofoni va sim karta adapteriga ikkita sim karta olish imkoniga ega. Tepasida qo'shimcha dinamiga va infraqizil o'ng tarafida o'chirib yoqish tugmasi va ovozni baland qilish tugmalaridan iborat. Qo'lingizga ushlaganda xuddi iPhone effektini beradi. Razmerlar iPhone 16 Pro Max dan sal kichkinaroq va umuman olganda 678 dyuymli displey maroqli tomoshani ta'minlab bera oladi. 1.5K displey o'lchami, maksimalniy 6000 nit juda bir yorqin displeyga ega, 165 Hz displey yengilash tezligi, USFI DCI-P3 OLED Samsung M14 displey bilan jihozlangan. Shishasi Crystal Armor bilan himoyalangan. Snapdragon 8 Gen 5 protsessori va Adreno 840 bilan birgalikda ishlaydi. Operativ xotira turi LPDDR5X, doimiy xotira turi UFS 4.1, 12 GB va 16 GB operativkalari bo'ladi. 256, 512 va 1 terabaytli versiyalari mavjud. Smartfon ikkita sim karta olish imkoniga ega. eSIM qo'llab-quvvatlanmaydi, sababi bu Xitoy versiya smartfon. Voy, bu Xitoy versiyasi buncha maqtab yuborsangiz deyishingiz mumkin. Video oxirigacha ko'rsanglar, buni narxini eshitsanglar, bunaqa narxga O'zbekistonda siz qanaqadir Texnomi, Infinixmi degan smartfonlarni olasizlar. Smartfon 8000 mAh akkumulyator bilan jihozlangan. Faktiski ko'rib turibsizlar, 8000 emas ekan. Bu Antutu benchmarkida ko'rdik. Aytgancha keling, Antutudagi ballarni ham ko'rib chiqishimiz mumkin. Wi-Fi 7, Bluetooth 6, infraqizil port, GPS yo'g'ini o'zi yo'q, NFC ham bor. Buni displeyni orqa qismida, aynan kamera yonida ham ko'rsak bo'ladi, NFC joylashgan joyini. NFC nimaga kerak desanglar, nafaqat to'lov, balki hozirgi paytda ma'lumot o'tkazish uchun ham NFC juda ham qulay bo'lib qolgan. Barmoq izi skaneri ultra tovushli, juda ham tezkor.
Shundoq bosasiz va bir necha soniyani o'zida blokdan yechiladi. Juda tezkor, menga yoqdi. Har doimgidek arzon smartfonga, endi bu arzon hisoblanmaydi, $500 bo'lgan smartfon hisoblanadi. Lekin bunaqa narxdagi smartfonga, bunaqangi tezkor barmoq izi skaneri bu yana bitta plus. Endi kelinglar kamerasi va PUBG test va akkumulyator testlariga o'tamiz. Ya'ni bu yerga faqatgina testdan bo'ladi. Kamerasi, asosiy kamerasi 50 megapikselli Sony IMX896 bilan jihozlangan, optik stabilizatsiya bor, 6 ta linzali. Keng burchakli kamerasi 8 megapiksel, diafragmasi f2.2, 112 daraja burchak ostida suratlarni va videolarni tushirish imkoniga ega. 50 megapikselli keyingi periskop kamerasi, ya'ni 3.5x gacha optik zoomni ta'minlab bera oladi. 4 ta linzali, bunda ham optik stabilizatsiya bor. Smartfon 120x gacha yaqinlashtirish imkonini beradi. Foto imkoniyatlarini hozir ko'rishimiz mumkin. Ja zo'r emas. Albatta sun'iy intellektdan yana ozgina buni to'g'irlashgan. Ya'ni 120x da olingan suratni real holatdagi natijasi u darajada yaxshi emas, lekin uni обработка qilib yaxshiroq chiqarishga harakat qiladi smartfon o'zi. Asosiy kamerasida 4K 60 fps gacha video olish imkoniga ega. Sifatini ko'rishimiz mumkin. Menimcha yomon emas. Xuddi shunaqa 4K 60 fps da zoomni ham amalga oshirsa bo'ladi. 4K 60 fps da ana 30x gacha yaqinlashtirish imkoniga ega ekan. Ko'ryapsizlar, juda xira. Realme Neo 8 Full HD 60 fps da oldi kamerasiga video olish imkoniga ega. Oldi kamerasi 16 megapikselli, diafragmasi f2.4, 4 ta linzali, maksimalni Full HD da 60 fps gacha video olish imkoniga ega. Oldi kamerasida olingan suratlar birinchi qaraganimizda demak natijasi yaxshi emas, lekin olingan surat qayta ishlash orqali yaxshi natijani beryapti. Ya'ni albatta hozirgi paytda yaxshi kamera moduli emas, balki ichiga o'rnatilgan algoritmlari, uni oldin algoritm dedik, hozir uni sun'iy intellekt deymiz. Ya'ni o'sha har bir suratni qayta ishlashdagi algoritmlar qancha yaxshi yomonligiga qarab turib, bu ham qanaqadir miqdorda sizga yaxshiroq natijani bera oladi. Smartfon 8000 mAh akkumulyator bilan jihozlangan, faktiski 7550 ekan. Ya'ni minimalni sig'imi 7550 mAh ekan, maksimalni 8000. Faktiski orada nechidir bo'lib turadi, u 7800 bo'ladimi, 7700 bo'ladimi, lekin tizimni juda ham tejamkorligi va smartfonni 8000 mAh bu ham o'zi katta natija. Shu sababli smartfon bemalol 2 kunga yetkazib ishlatsa bo'ladi, ya'ni 2 kunga yetadi. Bundan oldingi Redmi Turbo 5 Max smartfonimizda 9000 bo'lsa, 9000 mAh akkumulyator bilan bir xil vaqt ishlab bera oladi. Bunga ikkita sabab bor. Birinchisi tizimi bo'lsa, ikkinchisi protsessor, ya'ni Snapdragon 8 Gen 5 unchalik ya'ni nagruska bo'lmayotgan paytda ochoqpatmas, ya'ni batareyani ko'p yevormaydi. Mana shu sababli smartfon to'laqonli 2 kunni ishlab beradi. Agar o'yin o'ynamaydigan bo'lsa, agar o'yin o'ynaydigan bo'lsangiz, albatta bir kunga yetmasligi ham mumkin. Smartfon quvvat ketish haqida gapiradigan bo'lsak, 720p da YouTube'da yarim soat video ko'rganimiz bor yo'q 2% quvvat ketdi. Redmi Turbo 5 Max da ham xuddi shunaqa natija va PUBG Mobile o'ynaganimizda faqat 60 fps da o'ynadim. Buni 4% quvvat ketdi va umuman smartfon qizmadi. 60 fps da bizning smartfonimiz qizmaydi deydiganlar bor. Ana $200-300 smartfoni bo'lmagan gap. Sizlar smartfoningiz shunaqa yonadi, 60 fps da ham yonadi. Bu tajribadan o'tgan narsa. Meniki qizimaydi, meniki unaqa. Qiziydigani qiziydi deyish kerak, qizimaydigani qizimaydi deb aytish kerak. Kommentda yozib qoldiringlar, sizning smartfoningiz qiziydimi yoki siz umuman o'yin o'ynamaysizmi? Umuman o'yin o'ynamasangiz, tabriklayman. Siz demak omadli insonlar qatoriga qo'shilibsiz. Smartfonda stereo dinamika ega, tepa va pastlarida dinamiklardan iborat. Keling buni bitta eshitib ko'ramiz va baho beramiz. Sifati yomon emas, lekin 2 kun oldingi Redmi Turbo 5 Max bilan solishtiradigan bo'lsak,
sal pastlik qiladi. Ya'ni juda bir baqiradigan emas, o'rtacha, sifati ham yomon emas. Endi smartfonni qayerdan sotib olamiz desanglar, albatta O'zgarish shop orqali bemalol buyurtma bersanglar bo'ladi. Telegram kanalimizga o'tib olinglar. Narx-navolar nafaqat bu smartfon, boshqa smartfonlar ham narxlari qo'yib boriladi. Ko'rib kuzatsanglar bo'ladi. Yana bitta narsasi qolib ketibdi. Smartfon IP69 darajasigacha suv va chaynak himoyaga ega bo'lgan smartfon. Bemalol suvda ishlatsa bo'ladi. Bu degani basseynga kirib olib, video olish kerak degani emas. Hech kim bunga 100% garantiya bermaydi. Albatta tushib ketsa mabodo tez ovolash yo boshqa bir narsalarga yaraydi, lekin doimiy ravishda suv tagida qanaqadir operatsiyalarni bajarishga smartfonlarni kuchi yetmaydi. Suv kirib ketib, smartfoningiz kamerasi yoki umuman o'zi ishlamay qolishi ham mumkin. Xulosa qilib aytadigan bo'lsa, kundalik hayotda ishlatish uchun juda ideal smartfon. Faqat bitta rus tilisi bo'lmaganligi ozgina xalaqit beradi. Agar kimdir rus tili emas, o'zbek tiliga o'rgangan bo'lsa, u odamga ham bu smartfon umuman to'g'ri kelmaydi. Lekin boshqa mana aynan til jihatdan agar to'sqinlik bo'lmaydigan bo'lsa, bemalol tanlasanglar bo'ladigan smartfon. Uni ustiga bunaqangi orqasi chiroyli, dizayni ham o'zgacha, komplektda chiqadigan shaffof chexoli ham zo'r. Bunaqangi chexol bilan bu orqadagi dizayn ya'ni bekitilmaydi va menimcha yaxshi ideal bo'lgan smartfonlardan biri va rostdan ham Xitoyda eng zo'r sotilayotgan smartfonlardan bittasi bo'ladi. O'zbekistonda buni tushunganlar bor, lekin tushunayotganlar juda kam. Ya'ni yana bir marta aytib o'taman, rus tilisi bo'lmaydi menyuda. Mana shu katta minuslardan biri va albatta 4G va 5G agar bunga kimdir qattiq e'tibor beradigan bo'lsa, bu ham siz uchun minus bo'lishi mumkin. Bizda hozirgi paytda uyga kelsangiz Wi-Fi, ishxonaga borsangiz Wi-Fi, ko'chada qanchadir 1 soat, 2 soat yuradigan vaqtimiz uchun, misol uchun bir xil payt umuman internet ham ishlatmasligimiz mumkin. O'sha paytda misol uchun 4G chiqadimi, 3G chiqadimi, unchalik e'tibor bermasligimiz mumkin. Lekin siz uchun misol uchun Wi-Fi yo'q, faqatgina 4G yoki 5G yaxshi mobil aloqada ishlatishim shart degan bo'lsanglar, unda albatta bu smartfon emas, o'zimizda sotiladigan Samsung A16 yoki Infinix Tecno smartfonlarni olsanglar bo'ladi.